Konditsionerni yoqma, bolam, turgan bitgani zarar bu. Miyani iligini quritadi bu konditsioner. Kasal qiladi, bolam, yoqma. Shunday ketaylik. Xo'p. Bobo, хотя бы oynalarni ochaylik. E, tellagan hozir oynani ochsa, shamol belingni ushlab qoladi. Bolam, tinch ketaylik. Bobo, чё-то mazam bo'lmayapti. Ana, aytdim-ku, mana shu konditsioner mazangni qochiradi desam, yo'q deysan. Katta aytgani qiladi-da. Bo'ldi, chekkaga qo'y mashinani, avtobusda ketamiz. Bu turishdan haydalmaysan sen. Shop, konditsionerni yoq. Shopir bolam, o'chir konditsionerni, shamollaymiz, miya iligini quritadi. Bobo, jim o'tiring, shuncha odamni oldida sharmanda qilyapsiz. Man haqda o'ylayapman, kasal bo'lmasin deb. O'chir bolam, tinchgina ketaylik. Kerak emas senga endi, bolam shu. Mana Videoga olish kerakmi endi? Nimaga olyapsan videoga, bolam? Shu o'zimga kerak. Nima unaqa gapiryapsan? Urushasanmi man nevaram bilan? Farqi yo'q. Urushma, urushmanglar. Yaxshi emas urush. Olma videoga.